Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Navbatdagi skuter dastavkalarimizni davom ettiramiz. Huachi modelimizni qora rangidan 24 balon bo'ladi, bitta zaryadida 30 km yuradi. Buxoroga jo'natyapmiz. Akamizga qora rangidan ma'qul kelgan ekan. Bonus tariqasida mana tumbalarini ham qo'shib berdi akalar. Aslida 5 million edi, aksiyada 4 million 800 ming so'mga chiqadi akalar. Ikkitadan 4 ta amortizatori bo'ladi. Balonları 24, diyotları var, motorlarda 350 watt motor bulan cihazlangan, akümülatörleri 48'ye 12 amper buladı, tezlikleri 40-45, ayak koygiçleri cüda kulay mana. Yani tablosu kudüsündeki görünüşte, tutta skorstan ibaret. O, telefon koyup zaryat kılış için pastafkaları var, signal power out hamı yok işledi, bitti zaryatı da 30 km yürüdü akalar. Kolonkalari bor, telefonni ulab bemalol musiqa tinglab ketsangiz bo'ladi. Yoqib ham ko'rsatib qo'yaman. Qanaqalar yondi, skorostlarni shu knopkadan alishtirib ketsanglar bo'ladi. Signal, avarotlari. Mana. Bu taraf oldi faralari. Mana. Oldi farani yoqqaninglarda motorda diyotlar ham yonadi, mana pastda ko'rinayotgan bo'lsa. Bu aylanganda juda ham chiroyli ko'rinadi. Mana. Orqani pavrotlari ham ishlaydi akalar. Tumbalarini, pastavkalari ham juda ham baquvvat. Xuddi shunday. Buxoroga jo'natyapmiz. Yo'l pulini o'zi to'lab oladi. 4 million 800 ming so'mga bonus qilib tumbasini qo'shib berdi akalar. O, bunu uçurup koyup, bana xohlovchilarga benzinlik, S-Max modelleri var. Xohlovchilarga Qorabayir modelini 5 akkumulyatorlik, 4 akkumulyatorlik var. Xohlovchilarga mana yomg'ir va qordan himoya qiluvchi yopinchiqlarimiz ham kelgan. Bularni narxi alohida 300 ming so'mdan chiqadi. Mana qo'sh faralik modellarimiz, oldi orqa jitkisligi, oldi jitkisligi bor akalar. Har xil varianti bor. 20 balon sakadiskalik 5 akkumulyatorlik bo'ladi. 50-60 km yuradi. Tank modellarimiz 14 balon 5 akkumulyatorli bo'ladi. GK modellarimiz oddiy bitta faralik varianti mana 16 balonlik 5 akkumulyator bo'ladi. Qorabayir modelimiz 6 akkumulyatorligi mana seri rangidan. GK'ni 14 balon 5 akkumulyatorlik. Videodan oldin bir qator ko'rsatib o'tyapmiz. Agar ma'lumotimiz cho'zilib qolsa, zerikib qolmasligingizlar uchun. Xo'p, bu yerda mana qo'sh farali modelimiz oldi jitkisli bo'ladi, orqa trosli bo'ladi. Bu ham qo'sh farali yangilik modelimiz, mana bu ham oldi achkilik bo'ladi, bo'rtib chiqmagan, ya'ni farasi. Bunisi tank modelimizning 16 balonligi. Mana bu tank modelimizning 16 balonligi va bunisi esa bu ham yangilik tank modeli, orqalari ham juda ham chiroyli holatda. Xo'p, bunisi cho'ntak modelimizning 14 balonligi, 4 ta akkumulyatorli bo'ladi. Bunisi 16 balonligi, cho'ntak modelimiz 5 ta akkumulyatorli. Huachi modelini ko'rsatib o'tdik. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, akalar, bir boshdan tanishtiramiz. Eng kichkinasidan boshlaymiz, mana GK modelimiz 14 balonligi, 5 ta akkumulyatorli bo'ladi. Bitta zaryadda 45-55 km xotirjam yuraverasizlar, tezligi 45-50 tezlikka ko'tarila oladi. Xo'p, komplektida bakovoy zaryadchigi bo'ladi. Buni narxini 340 dollarga chiqarib beramiz akalar. Navbatda Qorabayir modelini seri rangidan 6 akkumulyatorli bo'ladi. Tezligi 60-65 tezlikka ko'tarila oladi. Bitta zaryadida 60-70 km masofa bosib o'tadi akalar. Buni narxini 600 dollar deb obunachimiz bo'lsangiz 600 dollardan kamaytirib beramiz akalar. Mana dugalik varianti. LED chiroqlari bor, qo'shimcha mana bunday faralari ham bor akalar. GK modelimizni oddiy varianti, ya'ni bitta faraligi 16 balon sakadiskalik 5 ta akkumulyatorli bo'ladi. Uchinchi holatda kaskajilet bonusi da bor, komplektida bakovoy zaryadchigi bo'ladi akalar. 50-55 tezlikgacha ko'tarilsa bo'ladi. Bitta zaryadida 45-55 km masofa bosib o'tadi. Buni 390 dollarga chiqarib beramiz. Ana endi tank modelimizga keladigan bo'lsak, 14 balon 5 ta akkumulyatorlik tumbalari bor. Ko'rinishi juda ham chiroyli. Hop, eng yumshoq modellarimizdan. Buni narxini
380 dolarga çıkarıp veririz. Yani 20 balon 8 kelik, ham velo scooter, ham scooter desegen bo'ladi. Orqa sidinalari juda ham keng mana. Oldi uchun haydash uchun ham juda qulay. Oldi ham keng bo'ladi. Balonlari shiroki, bitta zaryadida 50-60 km masofa bosib o'tadi. Oldi jitkiz, orqa trostormiz bo'ladi. Buni narxini 5 300 000 so'm kamaytirib beramiz. Oldi orqa jitkizlik GK modelimiz. Bitta zaryadida 45-55 yuradi. Tezligi 50-55 tezlikka ko'tarila oladi. Kaska jilet bonusida bor akalar. Zamonaviy tablo mana. Oldi orqa jitkizligini bu yerdan bilsangiz ham bo'ladi. Buni narxini 420 dollar kamaytirib beramiz. Qora bayir modelimizni 5 ta akkumulyatorligi. Qaranglar, soyabonlar xuddi o'zini komplektida chiroyli tushgan akalar. Buni narxini 500 dollarga chiqarib beramiz. Agar soyabon desanglar 300 ming so'm alohida chiqadi soyaboni. Xohlagan skuteringizga moslab olsanglar bo'ladi. S-Max modelimiz ko'rinishi xuddi shunday bo'ladi. Xo'p, tezliklari 100-120 tezlikgacha ko'tarila oladi. 100 kilometrga 4 litr benzin sarf qiladi. Bak sig'imlari 8 litr. Xuddi shunday holatda. Endi akalar, tablo qismlari mana bunday bo'ladi. O'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Agar sovqataman degan akalar bo'lsa, mana bunday qo'shimcha bonuslari ham bor. Ya'ni oldi tarafi yopadi, ya'ni chizzalarda qo'llarni yopib ketadi. Buni narxini 1250 dollar kamaytirib beramiz akalar. Endi ichkaridagilarni narxini aytib o'tamiz. Xo'p, qo'sh farali modelimizni oldi jitkichligini 400 dollarga chiqarib beramiz. Xo'p, oldi achkili qo'sh faraligimizni bort chiqmagan aytib o'tdim. Buni ham 400 dollarga chiqarib bersang bo'ladi. Tank modelimizni 16 balonligini buni ham 400 dollarga chiqarib beramiz. Parametrlari deyarli bir xil, masofalari bir xil bo'ladi, faqat tank modelimiz ozgincha yumshoqroq bo'ladi. Tank modelimizni mana 14 balonlik yangilik modeli, qaranglar, dugalarigacha bor. Ko'rinishlari juda ham chiroyli. Buni narxini 380 dollarga chiqarib beramiz. Cho'ntak modelimiz ham mana 14 balon 30 km yuradi, buni 280 dollarga chiqaramiz. 16 balon saka diskaligini esa 360 dollarga chiqarib beramiz akalar. Barcha turdagi skuterlarimiz bor. Sizga qanaqangi model yoqadigan bo'lsa, Telegramga tashlab bersiz, xudo xohlasa O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beramiz akalar. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri markaziy stadion yonida bo'ladi. Mana. Xudo xohlasa mana bu modelimizga mashina kelyapti. Buxoro shahriga safarga tayyor turibdi. Kerak bo'lsa aytaverasizlar, xudo xohlasa dostavka qilib beramiz akalar. E'tibor uchun rahmat. Doimo salomat bo'linglar.